Dünya ajoyibotlarini turfa olam siz azizlarga yetkazishdan g'oyat mamnunligini bildirgan holda antika ma'lumotlar mavzusiga yana qaytishni lozim deb bildi. Turfa olamni hozirgi videoroligi aynan siz kutgan qiziqarli faktlarga bag'ishlanadi. Dunyoga mashhur bo'lgan ko'plab milliarderlarni jahonga yetkazib berayotgan Garvard universiteti Amerika Qo'shma Shtatlaridagi eng qadimgi oliygoh sanalib, mazkur oliygohga 1636-yil 8-sentyabrda asos solingan. 1876-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida tashkil etilgan Markaziy istirohat bog'ining hududi tasavvur qiling, Monako davlatining hududidan 2 marta kattadir. Vaqt shundayki, unga yer yuzidagi hech qanday kuch teng kela olmaydi. Ayrim qo'shtirnoq ichidagi aqlli olimlarning aytishiga ko'ra, vaqt faqat Misr ehromlarigagina ta'sir ko'rsata olmasmish. Lekin haqiqatdan aqlli olimlarning gapiga ko'ra, vaqt bundan million yillar oldin yerda yashagan dinozavrlarning qariyb 99% izlarini yer yuzidan o'chirib tashlagan. Biz ikkinchi guruh olimlar tomonidamiz. Sizchi? Inson o'rtacha hayotini hisobga olib aytganda, o'z umrining 2 yilini telefonda gaplashib o'tkazar ekan. Erkak xotinidan qo'rqsa ko'p narsaga tayyor bo'lib qolar ekan. Amerikadagi Indiana shtatida istiqomat qiladigan William Blackstone 1874-yilda xotinining tug'ilgan kuniga sovg'a sifatida dunyoda birinchi kir yuvish mashinasini ixtiro qilgan. Mana erkak. O'zbekiston Respublikasining Xorazm viloyatida gujum nomli daraxt o'sadi. Bu daraxt Xorazmda katta hurmatga ega va ilohiy sanalib, gujum nafaqat O'zbekistonning, balki yer yuzining hech bir burchagida o'smagan, o'smaydi ham. Bu fakt. O'zbekiston Respublikasining Samarqand viloyatida tandirga yopilgan non jahonning hech bir burchagida xuddi shunday ta'mga ega bo'lmagan. Izoh beramiz. Buning uchun hatto Samarqand tuprog'idan yasalgan tandirni boshqa mamlakatga olib borib, nonga ishlatiladigan mahsulotlarni, hatto suvni ham Samarqanddan oldirishgan. Ammo non ko'hna Samarqanddagi singari xushta'm bo'lgan emas. Bu ham fakt. Turfa olamni kuzating, turfa ma'lumotlar faqat siz uchun.